Nechi pul oldi, aka, sigirimiz? 28 million so'm bolasi bilan birga. Baliqchi tuman chorva mol bozori. Nechi pul dedi narxini? 32dan qaytib aka. 32 milliondan. Sotildimi yana bola? Nechi pul qaytdi? 25 million bolasi bilan birga qilishibdi bozor. 87 ga. 87 endi 8 million 700 ming so'm. Nechidan qaytdi? 27dan qaytib. 27 dan qaytyapti. Yana bola nechi pul oldi, tog'a? 24 million so'm. Qaysini savdosi bo'lyapti, aka? Nechi pul so'rashyapti? 3,5. 13,5 million so'm so'rashyapti. 34 million 300 ming so'm qilishyapti. Hurmatli aka ukalar, bolalar, bolasi bor. Ko'rib qo'yilsin. 34 million 300.